Assalomu alaykum kanalimiz abonachilari. Bugungi rolikimiz Aeroportskida joylashgan yangi qurilgan 2 qavatli 200 metr kvadrat hovli joyli sotuvga qo'yildi. Avvalan belladan chiqarganmiz. Endi hozir bu yerda yana ko'p ishlari bitib, xohlasangiz tayyor holida, xohlasangiz korobka holida bor ekan. Bu yerda hozir основной ko'rsatib o'tadiganimiz 200 metr kvadrat joyimiz, endi shu угловой oxirgisi. Bu yerda yana haddilar уже belgilanib, fundamentlari quyilib turibdi. Bu yerdan paxsa aylantirsa, oldindan 80 kvadratdan 70-80 kvadratdan haddilari bor. Oldinda har qaysini kanalizatsiyasi отдельный tushgan. Bu yonimizda yana birovlar endi oldindan chiqqan, bu yoqda endi paxsa aylantirsa, bu yerda cho'tga tip ocak kazanlarını koyup, barbekü, sarbekülarını koyup qo'ysa bo'ladi. Daş taş alıp turibdi. Xolasa sizlar ishlatib burchakka bosib qo'ysam bo'ladi. Aynalar panoramli aynalar ayna ko'rib turamiz endi. Shu 200 metr kvadrat ekan. Shuni hozir bir qator ko'rib tanishtirib o'tsak. Dokumentlari taq 100%. Yana bu yerda ko'radigan bo'lsak, kiraverishimizda oppoq shpaklyovkadan chiqqan oboya fona tayyor holimda, stechkalar shishadan tap-takiz, to'g'ri laminat do'shab beraversa bo'ladi bu yerda. Birinchi qavat, ikkinchi qavat uchun bu yerda avtomatlar joylashib turibdi. Har bir xona uchun, har bir narsa uchun qilingan suvni счетчиклari qo'yilib turibdi bu yerda. Bu yerda potolokda korp yasalgan davrakinda, o'rtada matvi natijaydan urilgan. Kiraverishimiz keng tushgani ulug' dalam. O'ng qo'limizda zal joyimiz. Zalimiz ham yana tap-takiz bo'lib turibdi, cho'tka bo'lib. Bu yerdan matvi однотонный deb yana urilgan oppoq matvi natijay. Davrakinda korplar ishlangan galogenlar uchun. Galogenlar uchun ham to'schilar tashalgan. Davrakini qo'ysam bo'lar edi. Elektromontajlari qilinib turibdi hammasi. Bu yerimizda kuxnya joyimiz, bu yerda lestnitsa gizlanib turibdi, yana ko'rinmaydi. Kuxnyamizda yana ko'rib turganimizdek keng gaz to'rlar tushib turibdi. Bu yerda отопление sistemasi полный montaj etilgan. Birinchi qavat, ikkinchi qavat. Полный montaj etilgan. Birinchi qavatimizda to'pli pol qilingan. Birinchi qavatimizda hamma yer to'pli pol, ikkinchi qavatimizda registrlar qo'yilgan. Yana to'schilar kelib turibdi, kanalizatsiya trubalari, отопление sistemasi, bu nelar hamma joy полный elektromontajlar ham kelgan, gaz trubalari ham, to'schilar ham kelib turibdi. Bu yerimizda kuxnyadan bog' tarafidan chiqadigan xotam bor. Har kim haddini yetgan. Endi bu yernikini kichkina bo'lishining sabab orqalarni oldinda yo'q, toshkentskiy qilib o'ralmagan. Bunda oldinda hamma narsa oldilari keng. Orqa tarafda ozgina kichkina qon bilan. Shunda bu yerimizda spalniya joyi, bir zal, bir spalniya. Основной xonalarimiz ikkinchi qavatda joylashgan. Bu yerlarimiz endi oppoq, yana bu yer ham natijay qilinib, potolokda ishlab turibdi. Po'kaklar ham urilib turibdi ekan, dantellari. Bu yerimizni ko'radigan bo'lsak, bu yerda vanna joyi, yana vannaga unitazi bu yerda mestalari qoldirilgan. Umumiy tochka unitazniki, bu yoqda kir mashinani tochkalar ham bu yerda unitaznikina qoldirilgan. Unitaz kir mashinaniki, bunda umarnikniki turibdi. Bu yerda vannanikini. Shu yerdan beklab berib, ko'p joylarni tushirib turibmiz. Shu yerdan bir, bu yerdan bir kichkina o'zan bor. Основной bu yerda ikkinchi qavatdadan, ikkinchi qavatda hozir ulug' kengaytirib qo'yilgan. Yana ko'radigan bo'lsak, quyma ravishda chiqqan lestnitsalarimiz tayyor quyilib. Xohlasangizlar kafel, xohlasangizlar taxtadan лестница, xohlasangizlar nedan yasab turaymi, laminat poldan ham chiqarib o'tdilar. Har kim o'zini didiga qarab qilaveradi. Yana bu yerimizda xonalarimiz отдельно tushgan. Спальня bo'lsa, спальня bo'lib tushgan. Hozir bu yerda yana vanna joyini ko'rib o'tamiz yana bir qator. Ikkinchi qavatimizniki Ariston uchun точка lar kelgan. Bu yerda unitaz uchun точка, умывальник uchun точка, vanna uchun точка kelib turibdi yana. Bu yerdan потолок lar ishlanib turibdi, oppoq bo'lib. Bu yerimizda zal. Zal qismimiz, zalimiz zal yine. Birinchi qavatda xohlasa uni спальня etib berib, bu yerni главный ulug' zal desam bo'laveradi. Ikki oyna qarag'an registrlar как положено qo'yilgan, стяжка lar qo'yilib turibdi, потолок lar yana qo'rqlar ishlanib, davrak teshinde galogen точка lar hamma joyi bor. Konditsionerni точка lari yana tushib turibdi. Yana shunday oppoq bo'lib turibdi yana. Oboy fon bo'lsa bo'lgani bu yerda. Endi спальня ni yurib o'tadigan bo'lsak, imanda bir спальня miz. Спальня ham спальня. 3,5-6 размер da tushgan спальня. Panoramli oyna, yorug'lik turibdi. Потолок lar ham ishlanib turibdi. Yana bu yerda mis simdan montaj etilgan. Yana yuradigan bo'lsak, registrlar kichkinagina dim удобный etib, ixcham etib, подоконник bilan dang etib yana qoldirilgan. Ikkinchi xonamiz ham xuddi shuningdek размер da, xuddi shuningdek osonda yana ikkisi bir xil narsa. Bu yerda bir спальня yana. Bu yerlarimizda тёплый пол yo'q, bemalol yotsa bo'ladi. Masalan, тёплый пол bor yerda ko'p odam endi yotib bo'lmaydi-ku, dam olib bo'lmay qoladi. Registr qo'yilgan. Yana bu yerda registrimiz ham 3, 6, 9, 10, 20 danadan qo'yilgan ekan. Har bir xonaga 20si qo'yilgan ekan. O'rtatib qizdirib beradi deyman. Yana shunday joyimiz tayyor oboya fona qarab turibdi. To'g'ri kelib bir laminatni do'shasa, oboyni ursa, vanna unitazni qo'ysa, xolasa remont etib berish sharti bilan deb turibdi. Xolasa yana ishi turishunda olib turib, xohlagan didini o'zi qilaveradi. Bu yerda mana потолок lar urilgan. Shunda buni narxlarına keladigan bo'lsak, 50 ming dollar ekan. Shu turishunda 50 ming dollar ekan bu narxi. Endi remont etib ber desa, telefonlarga telefon qilsangizlar, maslahatlashib, so'rashib, gaplashib qo'yamiz. Iloji bo'lsa o'zini uyini egasini nomerini qo'yamiz. Bemalol o'zi bilan savdolashib, o'zi bilan gaplashib, kelib ko'rib olishingiz mumkin. Места lari zo'r. Havosi ham toza, bu yerni baribir shaharga nisbatan shahardan sal bariroqda endi. Bu yonlarimiz полный toza posilkalik, asfaltdan kelib, asfaltdan chiqadigan ko'chalar. Asli e'tiborlaringiz uchun katta rahmat deb qolamiz. Keyingi rolikalarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.